biz baribir tarbiyaga muhtojmiz. Chunki biz tarbiyaga muhtoj qilib yaratilganmiz. O'li o'lgungacha, umrimiz tugagungacha payg'ambar alayhisolatu vasallam ilm beshikdan qabrgacha. İlim bu tarbiya. Hammamız umum millet sıfatıda farzandlarımızga ilim alışlıkta yaş koyup koyuşlıktan kaçışımız hem gerekirken deyim ben de. Şu hadisinin özü bizge kaide de indi. Günden günge talim oladı. Bugün organge nersemiz haligi oddiy holatga aylanadi. Undan tebaroqda turgan narsa, bunisini o'rgansak-chi deb shu narsadan to'xtab qolmaslik bolalarga kerak bo'lgandek, ularga shuni kerakligini bildirish uchun ota-onaga ham kerakda. Ota-ona ma'rifatni bilmasa, ma'rifat eng avvalo Rabbimizni tanish. Mana siz yaxshi bilasiz, Rob so'zi tarbiyachi. Ha, bizi bütün borliqni tarbiya qilib turibdi. Borliqni yaratib, o'zi sir edi, o'zini oshkor qilgandan to qiyomatgacha borliqni tarbiya qilib turadi. Bir lahza dunyoning tarbiyasini o'ziga tashab qo'ysin, qiyomat bo'lib ketadi. Koinot parcha-parcha bo'lib ketadi, yo'q bo'lib ketadi. Shuningdek, murabbiylar, ya'ni ota-ona, ustozlar ma'rifatli bo'lmasa, murabbiylikka munosib bo'lmasa, ularni ertaga beradigan jamiyatga yetkazadigan hosili, ya'ni farzandlar, o'g'il-qizlar jamiyatni zeriktiradigan, jamiyatni orqaga tortadigan, uning oyog'iga tushov bo'ladigan kasofat. Hozir ijtimoiy o'ta ahamiyati yo'q narsalarni muhokama qilib yuribmiz. Nimaga? Tarbiya. Arzimaydigan narsalarni muhokamasi bilan ovora bo'lib yuribmiz-da. Juda katta, bu dunyoga qarasak, dunyo Marsga yetib bordi. Nafaqat G'arb, nafaqat Amerika. Musulmonlar ham Marsga o'zini o'sha qurilmalarini yetkazib bordimi? Demak, bizchi o'shalar o'rganib bugun o'sha ishlarni qilganlarni algoritmini bizning ajdodlarimiz, bobolarimiz qurib bergan, tiz bergan, yozib bergan deb ko'ksimizga uramiz faxrlanib. Lekin mana kecha bir kishining suhbatini gapirishdi. Tibbiyot institutiga borib, talabalardan Ibn Sino haqida necha soat dars o'tiladi desa, talabalar o'ta ahamiyatsizlik bilan dars o'tilganidan necha soatligini ham bilmaydi. Meditsinaning asosi kimin o'zi? Biz endi bitta katta yutqizig'imiz buyuk ajdodlarimizni atrofida aylanib yuribmiz xolos-da. Ularni manbasini ichiga kirmayapmiz. O'sha qachon tug'ilgan, qaysi asrda tug'ilgan, kim bilan birga yashagan, nechta kitob yozgan, bo'ldi, shu bilan chegaralanib qolyapmiz. Uni ichiga kirishlik eng asosiy ahamiyat berish kerak bo'lgan manbashunoslik jihatidan o'rganyapmiz, lekin ilmiy jihati kerak bo'lmay qolyapti. Yoki e'tibor bermayapmiz. Shuning uchun endi vaqt ham keldi balkim. Shu manbalarni ichiga kirib, bolalarimizni shu bilan mashg'ul qilsak, ular ovora bo'ladigan, ya'ni erni ovora qiladigan, erni xotinni ovora qiladigan, ma'rifat bo'lsa, ular biz hozir ijtimoiy illat deb qarayotgan narsalarni o'z gapirish emas, xayolga keltirsam aslida uyat bo'lib qoladi keyin. O'sha ma'rifatni joyiga qo'yilsa. Erni ham, ayolni ham saviyasi ko'tarilsa, erlik maqomini biladi. Ayol bilan ajrashishlik, ayol bilan teng bo'lishlik juda ham bir yumshoqroq qilib aytganda pastkashlik ekanligi. Alloh taoloni ma'rifatidan xabardor bo'lgan ayol esa Alloh taolo ar-rijalu qawwamuna ala nisa deb marhamat qilib qo'ygan-ku. Alloh bergan fazlga muvofiq erlar o'z oilalarida boshliqlar deb qo'ygan. Nima bo'lganda ham bu bizning oilamizning boshlig'imiz deb
hali aytganimizdek ma'rifatiga, ilmiga muvofiq o'rta hol oila bo'lsa ham erining hurmatini, izzatini qilib yashaydi. Sabr qilib, shukr qilib yashaydi.